Sahnalarda bugün yana gülgülerine ulaşamız. Muhlisler alkışını soğunganmız. Muhlisler dizayn bugün gülaydı fakat söz uçun. Muhlisler sizin gülgengiz juda kadirli biz uçun. Çalinglar, aziz muhlisler, kayfiyatingiz ko'taring. Hammamiz birga, takror aytamiz, dizayn, dizayn. Hamma vaqt birga, aziz muhlisler, siz bilan, dizayn. Hazillarimiz, quvonchimiz ham, siz bilan. Salom bolla. Salom qizlar bilan bolla. Salom bilan qizlar bilan bolla bilan hamma bilan uzr xayol bilan. Voy bilan. Tashadagi nuqul masliga parod qiladi. Undan muxlislar kelgandan keyin bular bilan ustozlarga o'xshab so'rashish kerak. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, yaxshi keldinglarmi? Xush vaqt bo'linglar, hamma vaqt bo'linglar. Sog' bo'linglar, bor bo'linglar har doim. To'linglar, to'kilmanglar. Bo'lar ekan. Doimo sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar, omon bo'linglar. Mayli, bo'pti, o'tinglar. Xo'p, mayli, sog' bo'linglar. Ha? Bu yerda odamlar o'tirishdi, normal odamlar konsert ko'raman deb keldim. Shunday shuni. Tushunyapsizmi? Ha, normal odamlar. Ha, bo'ldi gap. O'zlariga o'xshaydi. Mana xudo xolisi normalni odamlar bittiga ko'paydi. Qani ni normalninglar bir maza qilinglar. E'tibor bermanglar. Qobil, mana siz boshlaysiz boshidan, xo'pmi? Salom qizlar. Salom bolalar. Salom qizlar bilan bolalar. Ha, bu yetmayapti. Bu shundoq. Xonimlar va janoblar, bugun sizlar bilan. Yo'q, men xonim yegim kelyapti deyim. Mashto turib asab ketyapti endi. E'tibor berma. Mana bugun kulgiga chanqoq bo'lib kelgan muxlis. Ravon suyi ham chanqab ketdi odam. Jim o'tirasanmi, yo'qmi? Bo'pti, bo'pti, men siqilmagan. Aziz muxlislar, siz bugun bizning shirindan shakar hazillarimiz. Sadi yomon shirin bo'la. To'g'ri o'tirasizmi, yo'qmi? Mana bugun shou dasturimizga go'zal qizlar kelgan ekan. Bu go'zal qizlarni ko'rganimda o'chir ovozing, bilaman nima deyishing. To'g'ri o'tir. Oyog'ing tortib o'tir. Tortmayman. Gap qaytarma. Sallay gapirayotganim yo'q. Masjid joyi pulga sotib olgansiz, siz biletini. Borib pulini so'rang shokizdan. 50 ming desa qayerdan olaman o'zim? Voy tovba qildim. O'ynayman. Sürüyüm bu otta. Şirman arkası. Kamal, ben bari kalı vakti o kapta. Sıcak avtobüs yan kirtip olmasın, takın. Soğamaz özü bile sen. Kanser değmez. Kanser yüzeysen gibi. Bugün Azat Bey, Nazar Bey kanserdi, bu mesela. İmine bugün gitsin mi? Bugün gitsin. Bilet satılmadı. Ya, hey. Ne mi? Kamu muhlisiyle bize iyi. Ha, kim? Kim ege? Aha, ne mi? Uzlar ana 9 inç katı orada oturttu. Yes, salam olayım, ozadaki yansımsız ya. Kobil, ozadaki deysen o mankeçe şunnaka kız bilen tanıştı. Kanaka ve şunnaka. Vay şunnaka kız bilen tanıştı. Başaraz şunnaka ege o? Ne mi düşünmüysen ben yetiyorum bana, bana şunnaka kız bilen... Kanaka o işte şunnaka. Kor musun, kor tutturma, bana şunnaka kız bilen tanıştı.
Blanding kimi? Maşinga o'xshaydi. Qizmas ekan endi. Ya endi zato zo'rdi u, nima? Nima? Endi bilasan, nimasi zo'rki, xohlagan paytim pul beradi. Nimasi zo'r? Mani qizim xohlasan, xohlamasan berar. Nima degani u berardi, hozir bermayaptim. Nima? Xafa bo'lib gapirasan, qanaqadir bor. Mani qizim begona bilan yurib ketdi. Voy. Begona bilan yurib ketdi. Men sening begona bo'ldim men. Bizlar bilan chiqma, so'r bo'tdan. Mana o'zim xollasam xollaganimcha chiqaman. Turkistonga olib chiqaman dedim salliga. Ko'rding? Turkiston yoqdimi? Ha, yoqdi. So'r. So'r bo'tdan. Men qara o'rtog'im his qilyapsan. Voy, ko'rmaysanmi? Qara, qizlar aynib ketyapti bu zamonda. Voy, gapirma. Yo. Uni mana qo'ygan ibo, hayo, madaniyat, nul. Gapirma, haqiqatan o'zligini bilish bo'lsa-da, keyin gapirsa orqada. Voy, shuni 90% qizlar mana shunaqa aynib ketishyapti-da. To'g'ri aytasan. Ke o'rto, bizga o'xshagan 10% qizlar uchun ichilik. Bizda keyingi nomer strelka. Zebo. Topa olmadı. Ha, Shahnozsanmisa? Yo, topa olmadı. Ozingdan taniyman, aldamagin. Yaxshi. Tuzumsan. Nima qilsam bitta? O'zim aylanib keldim. Nima uchrashuvim bor-u? Nima? Bor ket. Qah ketaman, ha? Kelyapti uje, bo'l. Hatto bu narsa bo'lib tur, bu bilmaysan. Skameyka bo'la qol. Bunaqa xunuk skameyka bo'lmaydi-da. Nima bo'li? Undan-da qilchi. Voy, istalba bo'lasan, undan ko'tar. Bo'la? Voy, bo'ra. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerda yursan? Uzr, az kecha kech qoldim-da. Sen yo'qda kech qolasan, men ham istal bo'shab turar, ye? Zerikmadingizmi? Ya, zerikmadim, bilasan. Bitta og'anim kelyapti-da. Voy, tuppoy. Sal jinniroq-da, ketgin tiritilishni bo'lasan, sen lo'xmi? Sezosam qanaqadir orqaga yurib ketyapmiz. Ha? Qal bilasam, keyin aldab, sizda jo'natordim, qo'yiram, yaqin. Jonim bilasam, hozircha mana shu stalbani lampochkasini sindiraman deb bekorgaman. Voy, qo'yavering o'sha stalbani, o'zi sal g'alatiroq ekan, simlari ham yo'qmi? Kimdir kesib ketgandir de simlarini jonim. Yigitlar, qilgan ishlarni o'ylab ko'ringlar. O'ylaganinglarni qilib ko'ringlar. Demak, bizda navbatdagi sahna ko'rinishi hammamizning boshimizdan o'tgan mandat komissiyasi. Ha, okey. O'qishga kirimiz imtihon javoblari chiqdimi? Qanaqa imtihon javob? Imtihon javob institutida biz qaysi kinoga tushish tanlaymiz? Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Yana sizmi? Oxirgi kino bilan ko'rsating? Ya, uka, hammasi yangi bugun premyera, ya. Qaysi biriga? Alisher Uzoqov o'ynagan. Alisher Uzoqov o'ynaganiga. Alisher Uzoqov o'ynagan kinolarini atilabdan qora bilan belgilab qo'yamiz o'sha yerda. Ikkitasi qizil bilan yozilgan ekan, o'zi qolgani qora. Ha, o'tta Alisher Uzoqov o'ynamaganda o'shanicha atmayman, bugun bo'lmaydi kino. Qaysi biri tushamiz? Farqi yo'q. Bu farqi yo'q, ikkita bilet bersangiz. 3 deygan, 5 deygami? Farqi yo'q-ku. Ha, bo'pti, mayli, menga farqi yo'q, mana. Rahmat. Kino ko'rmasang, ko'rasan. Farqi yo'q-ku. Qizlar, futbol to'pi bo'linglar. Shunda hamma bolalar orqangizdan yugurib yuradi. Bolalar, futbolist bo'linglar. Shunda hamma ko'p to'lis sizlarniki bo'ladi. O'zligim futboliga nimadir yetishmaydi. Avstraliya bizga kelib, yutqazib ketishmaydi. Hurmat
daryodan. Ahmedi tam keldi ya, keldi ya, keldi ya. Uzoqlardan urdi ya, urdi ya, urdi ya. Yetkazmaymiz deydi ya, nimagadir yeydi ya. Qozon tovon yemasdan yaxshiroq o'ynaydi ya. Sovchi qo'ysam tegmayman deb nos qilding ahey sayyora. Qatar diyardan yani yutib bizlar yurgan edi jimgina. Avstraliya gul urgan sayin yomon bo'ldi yomon bo'ldi ya. Bizni yutib finalga chiqib nimalarni qoyil qilding ya. Yaponiyaga yutqazib qo'yding ajab bo'pti battar bo'lgina.